O'zing kimsan? O'zing kimsan, bil. Kimsan? Bir harom suvdan bo'lgan hech narsaga arzimaydigan jonzotsan. Seni yaratgan Olloh, jon bergan Olloh, a'zolarni bergan Olloh, islomga hidoyat qilgan Olloh, ibodatga yurg'izib qo'ygan Olloh. O'zing hech narsa emassan. Endi bu tarafda san ibodatingga evaz so'rayotgan zotga nazar sol. Olloh, Ollohni bandadagi haqqi qanchaligini bilasanmi? Tengi yo'q. Qanaqa qilib arzimagan narsa buyuk zotdan evaz so'raysan? O'zingni bandaligingni qilib turib, vazifangni bajarib turib, yana mukofot so'raysan. Yo'q. Demak, amal u beriladi, bo'ladi, ixlos qilsang bo'ladi. Talab qilsang, da'vo qilsang.